Ajdodimiz Hamdam boboning Yorvoreshin asarini bir eshiting, azizlar. Nazira, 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 yuragimni ezma, Nazira. Nazira, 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 ezma deyapman, Nazira. Qarang, azizlarim, qiyin paytlar bo'lgan. Shoir Hamdam bobo Nazira so'zidan boshqa so'z topa olmagan. Nazira, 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 yuragimni ezma, Nazira. Nazira, Nazira, Nazira. Bugun mashhur Munisa buvimizning nodir asarlarini xotirlaymiz. G'ij g'ij ma'nosiga e'tibor qiling, azizlar. Manga bitta bola rosa qarayapti. Qosh ko'zini yomon qoqyapti. Aka, maka, makasi kim desam, mani yomon o'rab tashlayapti. Ma'noni qarang, azizlar. Maka makasi degan so'zini hali haligacha tushunganim. Ajdodimiz shoir Massafiyni shu shedevr she'rini bir eshiting. Rostmi? Hammasi tug'ma. Kayfiyatni qochirar orqangdagi dumba. Shundoq qobiliyating bor, senga ma'lummi? Bitta oldida rasmga tushsa mumkinmi? Odobni qarang, odobni. Rasm tushish uchun ruxsat so'rayapti shoir. Tasanno. Qoyil, qoyil.